Aziz onajonlar, qizlarjonlar, opajonlar, juda ko'pchiliginglar kutgan, lekin tez tugab qolgan 99 minglik двойка miz yana keldi sotuvga, opalar. Endi yana bitta rang qo'shib keldi o'zi bilan. Ko'pchilik opa singillarimizga, onajonlarimizga yetmay qolgan ushbu chiroyli двойка mizni yana sizlarga повтор olib keldik. Размер i 50 dan 60 gacha bo'lgan, klassika variantda tikilgan, muzdekkina, lekin качественный штапель da. Bilasizlar, mani штапель larim hech qachon aldamagan. Mana, judayam chiroyli, oldilari shunaqa стойка bichilgan. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin, atigi 99 mingdan. Кюлот larini ham ko'ryapsizlar, mana keng, mana keng, bu eng kichkina размер i. Mana bitta cho'ntaklari bor, mana cho'ntaklari рабочий, kengligi mana shunaqa keng keng кюлот da. Narxi 99 ming. Расцветка lar hozirgi eng трендовый, yozgi forini berguvchi расцветка larda. Tez kelib olasizlar, bo'lmasa tez tugab qoladi. Shoshilinglar, 50 dan 60 gacha hamma размер bor.